Qashqarlar makoni Sulaymon Chaqir real hayotda ham mafiya ishida ayblanmoqda. 14 yil davomida suratga olingan Qashqarlar makoni turk mafiyalari dunyosi haqidagi film real hayotda ham ancha voqealarga sabab bo'lgan. Kino ijtimoiy siyosiy hayotda katta tanqidlarga uchrab, sud jarayonlari ham bo'lib o'tgan. So'nggi vaqtlarda esa serial asosiy qahramonlaridan biri Oktay Qaynarchi Po'latning yaqin do'sti rolini o'ynagan Sulaymon Chaqir giyohvandlik va boshqa yirik jinoyatlarda ayblanib hibsga olingandi. Chaqir va yana 4 ta mashhurlar narkotik olib kirish, iste'molni osonlashtirish, fahsh va qimor o'yinlariga chorlashda ayblanishyapti. Ushbu yirik jinoiy tergovda Oktay Qaynarchi bilan birga qo'shiqchi Emel Muftuoglu va Neda Shahin ham qo'lga olingan. Ammo sud ekspertiza hozircha maxfiy natija bilan ularning qoni tarkibini toza ko'rsatdi. Bugunda tergov davom etmoqda va Sulaymon Chaqir hamda uni yonidagilar Turkiyadan chiqib ketmasligi kerak. Ularga sayohat qilish va ma'lum harakatlar cheklangan. Eng so'nggi xabarlarni qisqa newsda kuzatib boring.